tinchlik. Ushbu tushuncha barchamizni ona vatanning qadriga yetish, musaffo osmon, osoyishtaligimizni ta'minlashda o'zlarining munosib va mardonavor xizmatlarini ayamagan urush qahramonlarini e'zozlashga va yod etishga undaydi. Mamlakatimizda 9 may xotira va qadrlash kuni bayramining o'tkazilishi, shuningdek 2 jahon urushida halok bo'lganlar xotirasini abadiylashtirish, bugun ham harbiy safda turib vatan obro'-e'tiborini yuksaltirishga, yoshlarni ma'naviy, axloqiy jihatdan tarbiyalashga hissa qo'shayotgan faxriylarni e'zozlash hamda moddiy rag'batlantirish masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Sana munosabati bilan Andijon viloyatining markazi va uning hududlarida o'tkazilgan tadbirlarda ham ana shu ezgu fazilatlar o'z ifodasini topdi. Andijon shahridagi Xotira xiyobonida 9 may xotira va qadrlash kuni hamda fashizm ustidan qozonilgan g'alabaning 78 yilligiga bag'ishlangan tantanali marosim o'tkazildi. Xiyobonga kiraverishda faol yoshlar tomonidan tadbir qatnashchilarga sharaf lentalari ulashildi. 2 jahon urushida g'alabaga munosib hissa qo'shgan yurtdoshlarimizga ehtirom ramzi sifatida taqdim etilgan sharaf lentasi barchada faxr va shukronalik tuyg'usini uyg'otdi. Bugungi kundagi tinchligimiz, osoyishtaligimiz, yangi O'zbekistonni barpo etishimiz, yangi jamiyatda yashab kelayotganimiz, ularni mana shu jamiyatni qurilishida ham o'zlarining juda ham katta hissalari bor deb bilaman. Mana shu mustaqil O'zbekistonni rivojlangan bir davlatni qurilishida eng katta tamal toshini ular qo'ygan deb hisoblayman. Ularni nafaqat bugun, balki har kun ularni qadrlashimiz, e'zozlashimiz va har on, har soniya mana shu insonlar sababli shunday mustaqil vatanda yashayotganimizni his etib yashashimiz kerak. Viloyat hokimi, viloyat harbiy ma'muriy sektori rahbari Shuhratbek Abdurahmonov boshchiligidagi sektor mutasaddilari, viloyat huquqni muhofaza qiluvchi idoralari va boshqarmalari, tashkilotlar boshliqlari hamda keng jamoatchilik vakillari harbiy orkestr sadolari ostida motamsaro ona haykali poyiga gullar qo'yishdi. Xiyobonda jam bo'lganlar maydondagi xotira kitoblarini varaqlab, o'tganlarini yod etishdi. O'tib ketgan ajdodlarimizning hissasi beqiyos deb hisoblaymiz. Hozirgi tinchligimizda bo'layotgan o'zgarishlarga biz shukronalik ruhi bilan yashashimiz kerak. Munosib avlod sifatida xizmat vazifamizni sixtiqi dildan bajarib, O'zbekiston xalqiga sadoqat bilan xizmat qilamiz. Xalqimiz tinchligi yo'lida jonlarini ayamasdan jangovar harakatlarda qatnashgan insonlarning ham ruhini pok qilish maqsadida shu yerga yig'ildik. Yana bir narsani aytib o'tishimiz kerakki, yaqinda biz Jalaquduq tumanidagi Qodirov Zaynobiddin bobomizni yo'qlab keldik va bunda biz ko'rdikki, u insonning ruhiy kechilmalari, aytib berayotgan suhbatlaridan biz hozirgi kunda tinchlik naqadar oliy ne'mat ekanligini tushunib, anglab yetdik. Vatan tuyg'usi, vatanparvarlik, xalq xizmatida bo'lish eng oliy burch ekanligi, eng oliy kasb ekanligini aytib o'tmoqchiman. 2 jahon urushi yillarida Andijon hududidan frontga otlangan 97,5 ming kishidan 43,5 ming nafari jangohlarda martlarcha halok bo'lgan. 54 ming nafar yurtdoshimiz turli darajadagi orden va medallar bilan qaytgan. Ayni vaqtda 6 nafar urush qatnashchisi e'zoz va ehtiromda umrguzaronlik qilmoqda. Ta'kidlash joizki, urushda halok bo'lgan yurtdoshlarimiz xotirasini yod etish, jangohlardan omon qaytgan bobolarimiz og'ir kunlarni sabr-bardosh bilan yengan, mashaqqatli daqiqalarda ham o'zligini yo'qotmagan, iymoni butun yurtdoshlarimizga hurmat va ehtirom ko'rsatish har birimizning farzandlik burchimizdir. Biz bugungi kunga yetkunimizga qadar shu kun uchun o'zini, jonini fido qilgan odamlarni hammasi eslanmoqda. Yoshlarimiz menimcha shunday o'tmishdoshlari bo'lganligidan
faxrlanishlari kerak. Prezidentimiz hurmatli Shavkat Miromonov o'tganlarni hammasini qadrlash masalasida alohida mustaqillik uchun jonini fido qilganlarni, ularni oila a'zolarini masalan to'g'risida qaror qabul qildi va ularni hammasini oila a'zolariga alohida e'tibor ko'rsatildi. Ularni farzandlarini o'qishlari, farzandlarini jamiyatdagi o'rni, ularni qayerda ishlashlari umuman bir so'z bilan aytganda inson omiliga, inson qadriga katta e'tibor berilyapti. Каждый год я прихожу на площадь Победы, чтобы почтить память наших предков. Этот день очень особенный для меня. Мы должны ценить то, что имеем. Это все благодаря нашим ветеранам, которых, к сожалению, с каждым годом становится все меньше и меньше. Спасибо нашему президенту, что чтит память о них. Накануне праздника на основании указа президента наш президент посетил дома наших ветеранов и наградил их большой денежной наградой. Я, как историк-исследователь, интересующийся жизнью наших ветеранов, очень горжусь тем, что являюсь их продолжающим поколением. В будущем хочу полностью изучить и осветить в своих научных делах все пережитое нашими соотечественниками. Xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan tantanali marosimlar viloyatimizning shahar va tumanlari mahalla guzarlarida davom etmoqda.